ilm fanning iqtisodiyotdagi o'rni beqiyos negaki qachonki ilmiy innovatsiyalar ishlab chiqarishda samara bergandagina taraqqiyot strategiyasida belgilab berilgan 100 ta maqsad yo'lida natijaga erishamiz bugungi talaba mamlakat iqtisodiyotining harakatlantiruvchi kuchi bugun amalga oshirilayotgan keng ko'lamli sayyohlik harakatlar aynan ana shu maqsadga qaratilgani bilan ahamiyatlidir o'zbekiston respublikasi prezidenti raisligida 2022 yil 4 mart kuni o'tkazilgan oliy ta'lim muassasalari talabalari bandligini ta'minlash bo'yicha ustuvor vazifalarni belgilash to'g'risidagi selektor yig'ilishida berilgan muhim vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida farg'ona viloyati hokimligi farg'ona viloyat mantiqiy ko'maklashish bosh boshqarmasi farg'ona davlat universiteti bilan hamkorlikda mehnat yarmarkasi tashkil etildi mehnat yarmarkasida bo'sh ish o'rinlari mavjud farg'ona oltiariq qo'shtepa toshloq quva tumanlari hamda farg'ona quvasoy marg'ilon shaharlari xalq ta'limi maktabgacha ta'lim bo'limlari 30 dan ortiq korxona va tashkilotlar tadbirkorlik subyektlari faol ishtirok etdilar mehnat yarmarkasida 1500 ming besh nafardan ortiq talabalarh ishtirok etib mavjud ish o'rinlari bilan yaqindan tanishdilar natijada qiziqishlari va mutaxassisliklari yo'nalishlaridan kelib chiqib 250 nafar talabalar bilan ishga qabul qilish bo'yicha o'zaro kelishuvlar amalga oshirildi talaba yoshlarni e, ish bilan band qilish e, mehnat yarmarkalari o'tkazildi bunda men o'zim ham qatnashdim va və... o'n to'rtinchi martdan keyin rektorimizni oldiga ish so'rab kirganimda ular menga labbay deb javob berib oltinchi martda magistratura bo'limiga o'qituvchi lavozimida o'zlarini ishga qabul qilib olishdi shu oliy ta'limda shu o'qituvchi kadr bo'lib shu bilim yurtimizni himoya qilib yurishga inshaalloh ishonaman va prezidentimizning shu bizga bergan shu imkoniyatlaridan juda yam ko'nglimiz nimaga to'ldi chunki biz o'g'il bolalar ayniqsa ota onamizga to bitirgunimizcha qaram bo'lib yurish ya'ni bu nimagacha bu juda og'ir narsada o'g'il bola uchun o'zimizni qo'shimcha biznes bilan bo'lib o'qishdan chalg'ib qolardik endi bo'lsa unaqa emas shu bizni ish va o'qish vaqtimizga xalal bermagan holatda ish bilan ta'minlanyapmiz ushbu yarmarka judayam ko'tarinki ruhda o'tmoqda hali man o'zimga ish topmagan bo'lsam ham lekin ish topish niyatim bor bu ish menga nima beradi masalan o'zim kontrakt o'qiyman kontraktimni o'zim qoplashim mumkin bu albatta darsdan bo'sh vaqtlarimga to'g'ri keladi va darsdan bo'sh vaqtimni unumli o'tkazishga ham o'zimga tajriba orttirishga ham katta zamin yaratadi albatta talaba agar darslariga xalaqit bermasa u bemalol ishlay olish huquqiga ega shaxsan men o'zim ham universitetimizning <imitation> media markazida faoliyat yuritaman bu ishlashim mani o'qishimga ta'lim jarayonimga umuman xalaqit bermaydi aksincha ustoz rahbarlar yordamida liderlikni qanday yuksalishga erishish shaxsiy yuksalish yük, borasida bir qancha e, ta'limlar olib boraman ishlaganimdan beri o'z ustimda ko'proq ishlashga e, amin bo'ldim ya'ni 3 e, uchala semestrimni ham beshga yopganman eng a'lochi talabalar safidanman umuman ishlashim o'qishimga xalaqit bermaydi aksincha o'z ustimda ko'proq ishlashim kerakligini ta'kidlab turishadi talaba ishlasa hech qanday demak o'qishiga ta'siri bo'lmaydi deb o'ylayman kuni kecha demak prezidentimiz video selektor o'tkazdilar va unda prezidentimiz besh tashabbus e, asosida de, demak talabalar ishlashi mumkinligi ular o'zini daromadiga chiqishi mumkinligi haqida xabar berib o'tdilar ammo bizning universitetimizda video selektordan avval ham talabalar bilan demak universitetimiz bemalol bog'lanib dekanatlarda rektoratlarda mas'ul xodimlar o'quvchi e, o'quv uslubchilari sifatida e, faoliyat olib borishgan demak bugungi ish beruvchilar va talaba yoshlar o'rtasida o'tkazilgan mehnat yarmarkasidan ko'zda tutilgan maqsad demak ehtiyojmand talabalar uchun ish o'rinlarini demak yaratish ularga demak ularni ish bilan ta'minlash o'zlarini yo'nalishlaridan kelib chiqib o'z iqtidoriga ko'ra ish bilan ta'minlash o'tkazildi rektorimiz <laughs> tomonidan bandlikka ko'maklashish umman mehmon rahbarlar tomonidan bizga o'sha bandlik masalasida ish bilan ta'minlash masalasida juda chuqur umuman olganda birinchi kursdan to to'rtinchi kursgacha bo'lgan jarayonda ishlash imkoniyati uh, berilganligi prezidentimiz tomonidan video selektorlarda o'sha bizga o'zimizni bandligimizni ta'minlash bo'yicha chuqur ma'lumotlar oldik buni xudo xohlasa mana shu talabalik davrida ham o'qib ham o'zimizni moddiy tomondan o'quv qurollarimiz yoki bo'lmasa o'zimizga kerak bo'lgan moddiy tomonda o'zimizni sevgan kasbimiz orqali topishimizni bugungi yig'ilishda bemalol oldik mehnat yarmarkasi davomida hozirgi kunda universitetda tahsil olayotgan va darsdan bo'sh vaqtlarida ishlayotgan 50 nafar talabalar ishlash istagida bo'lgan talabalarga ish tajribalarini o'rgatdilar natijada talabalar o'qish bilan birga ish jarayonini olib borish malakasiga ham ega bo'ldilar mehnat yarmarkasi davomida farg'ona viloyati hokimligi farg'ona viloyat bandlikka ko'maklashish bosh boshqarmasi farg'ona davlat universiteti rahbar xodimlari ishtirokida matbuot anjumani ham tashkil etildi mazkur anjumanda davlat va nodavlat teleradio kanallarining jurnalistlari rasmiy veb saytlarning yetakchi muxbirlari davlat tashkilotlarining matbuot kotiblari axborot xizmatlari vakillari blogerlar va ishlash istagida bo'lgan talaba yoshlar ishtirok etdilar talabalar ham o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar oldilar